Hicri 758 yil. Sohibqiron 22 yoshida Samarqanddan chiqib Buxoro amirligiga yurish boshlagandi. Buxoroni bosib olgach, Buxoro amirining bir qism askarlari va aholisini garovga olib, shahar devorlarini buzish farmonini berdi. Hokimiyat boshqaruvini esa yaqinlaridan biriga topshirib, shaharning shariat va hayotiy qonunlar asosida boshqarishini tayinladi. Amirning bor mol-mulki va boshqa nimaniki olib ketish mumkin bo'lsa, Samarqandga olib qaytdi. Buxorodan qaytgandan so'ng Sohibqiron taxtga o'tirgach bir qiziq tush ko'rdi. Qandaydir shaffof holatda qarshisida narvon paydo bo'lgandi. Uning ostki ikki oyog'i yerga qadalgan, ammo yuqoridagi ikki uchi esa hech narsaga tirkalmagan edi. Hayron bo'lib, "Bu qanaqa narvonki, hech narsaga suyanmay tik turibdi." Shu payt g'oyibdan bir ovoz keldi. "Timur, shu narvondan yuqoriga chiq." "Bu narvon muallaq turibdi. Agar pilla poyasiga oyoq qo'ysam, qulashim tayin." "Qo'rqma, narvon qulamaydi. Timur, sen qo'rqayapsanmi?" "Kim aqlning yurug'idan yursa, unda qo'rquv bo'lmas. Garchi jasur bo'lsam-da, yonib turgan olovga o'zimni otmayman. Chunki yonib ketishimni bilaman." "Menga ishon. Narvon qulamaydi. Ikkilanmay yuqoriga chiq." Timur bu so'zlardan keyin birinchi pilla poyaga oyoq bosdi. Mustahkamligini sinab ko'rib, ishonch hosil qilgach, yuqoriga ko'tarilishni boshladi. Ma'lum bir balandlikka ko'tarilgach, sezdiki chap oyog'i unga bo'ysunmay qo'ydi. Og'riq yo'q edi. U shunchaki oyog'ini qimirlata olmasdi. Shunda yana ovoz keldi. "Nega to'xtab qolding? Ko'tarilishni davom etmayapsan." Sohibqiron to'xtaganining sababini tushuntirdi. "Ishdan chiqqan chap oyog'ing ko'tarilishiga xalal bermaydi. Balandlayver." Timur yuqoriga tirmashishni davom ettirdi. Yana biroz yuqorilagach, endi o'ng qo'li bo'ysunmay qo'ydi. Batamom emas, qisman barmoqlari yetarli ish bajara olmay qoldi. Lekin Timur to'xtamasdan yuqoriga chiqishni davom ettirib, narvonning cho'qqisiga chiqdi. Undan u yog'iga pilla poya yo'q edi. Shunda g'oyibdan kelgan ovoz so'radi. "Nechta pilla poyani bosib o'tding? Bilasanmi?" "Yo'q." "Bilmaganing yaxshi. Chunki narvon sening umr yo'llaring. Tirik ekansan, sen bu yo'ldan yuksalib borasan va hech qachon pastga tushmaysan. Yodingda tut. Ilm egalarini, shoirlarni, hunarmandlarni qadrla. Himoyangga ol. Agar ular raqib kayfiyatida bo'lsa ham ranjitma. Diningni qabul qilmasalar ham ranjitma." Sohibqiron shu so'zlarni tinglab uyg'onib ketdi. Shu kundan buyon Sohibqiron faqat o'sdi, yuksaldi. Boyligi, qudrati kengaydi.
o'sha kundan buyon biror marta ham muvaffaqiyatsizlikka uchramadi. Tushidagi chap oyog'i va o'ng qo'li ishdan chiqqani bejiz emas edi. Keyinchalik janglardan birida chap oyog'i jarohatlandi va shundan beri u oqsoqlanib qoldi. To'xtamish bilan jangda o'ng qo'lidan yaralandi va barmoqlari o'shandan buyon sohibqiron istalganday ish bajarmasdi. Sohibqiron umri davomida janglarda 172 marta jarohatlandi. Lekin biror marta ham oh degani yo'q.